Do'stim, siz uchun zo'r mahalladan, shahardan uzoq bo'lmagan, toza havo, manzarali joyda 9 sotix yer topib qo'ydim. Tayyor yer, fundamentlari quyilgan. To'rtta g'isht tersangiz, uyingiz bitar ekan, arzonga berib yuboraman deyishyapti. Qayerda deysizmi? Tashmiy postidan 5 kilometr ichkariga kirib kelganingizda ATP Partez degan mahallada 7-tor ko'cha ekan. Ko'chaning boshida avtobuslar bor ekan, kommunikatsiyalar bor ekan. Yer ichini bitta обзор qilib beraman, pastda egasi nomerini qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib, savdolashsanglar bo'ladi. Tez olib qo'yinglar. Ketdi uy ichini. Do'stim, mana ichkariga ham kirib oldik. Ichkarimizni qarang, fasadi 30 metr, ichkarisiga 30 metr to'g'ri to'rt burchak joy ekan. Hosilga kirgan guloslar ham, bog'i qarang. Mazza qilib yuboradigan joy ekan bu. Kanareykalar, savalar sayrab yotibdi. Ishqibozlar bor ekan. Kimdir shunga qiziqsa, bitta layk bosib yuborasiz, yaqinlaringizga jo'natib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qarang, kim uyini tez sotmoqchi, tez olmoqchi, "Baxtli uylarim, uylarim bor" kanaliga obuna bo'lib, bizani kuzatib tursanglar, uylarni ham reklama qilib tez sotib berishga yordam beryapmiz. Komandamiz juda katta. Qarang, 9 sotix yerga tayyor fundament ham quyib qo'yishgan ekan. Mana bu fundamentlarni bitta olinglar, baquvvat qilish kerak ekan fundamentlarni. Qarang, to'rt xona uyga tayyor podval qilib, полтора sifat qilib tashlab qo'yish kerak ekan. Ta armaturalarni qilishibdi. Bu yoqlarni bitta ko'rsatib beraman mana. Mana bu yog'imizni oshxonaga mo'ljallangan joy ekan. Katta qilib, yarmini bundoq oshxona qilib, yarmini tapchalla qo'yib, maza qilib, karavot qo'yib o'tirsanglar bo'lar ekan. Toza havo, zo'r joy ekan. Manzilni aytib o'tdimi? Tashmiy postidan 5 kilometr o'tganingizda ATP degan joyda ekan. 7-tor ko'chada, 7-tor ko'cha. 30 ga 30, fundamentlar tayyor. Mana bu yerga 5 ta g'isht qo'ysangiz, uyingiz ham tayyor ekan. Baquvvat qilib quyilgan, armaturalar qo'yilgan, российский armaturalar hamda havo chiqadigan plastmassalarni ham qo'yib qo'yishibdi. Ko'rdingizmi? Siz uchun yer narxini стартовый 8000 dollar deyaptilar. 9 sotix joy. Tez olib qolib, pastda egasi nomeri bog'laninglar, savdolashinglar, kelishtirib beraveraman deyaptilar. Zo'r joy. Ahil qo'shnilar, mahalla zich, asfalt ko'cha, kommunikatsiyasi bor, avtobus ham o'tar ekan. Maktab, bog'cha, machit muammo yo'q. Shundoq 500 metr ko'chaning boshida machitlar bor ekan. Lokatsiyasini tushuntirib o'tdim. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Kimga uy sotish kerak, tepadagi nomer qoldiramiz. Tez aloqaga chiqasiz, tez sotib berishga yordam beramiz. Qush ham in qurib qo'yibdi, uyini bitirib bo'pti. Siz qachon bitirasiz? Tez olib qo'yib bitirib yuboring. Sog' bo'ling.